Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Hafta davomida hududimizda yuz bergan voqea va hodisalar tafsilotlari bilan e'tiboringiz markazida haftanoma dasturi studiyada Dinora Rahimova. Xalq deputatlari To'rtko'l tumani kengashining navbatdagi 80-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Ilk lavhamiz shu haqda. Sessiyada xalq deputatlari tuman kengashi va Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i kengasi deputatlari, tegishli korxona va tashkilot rahbarlari, mahalla beshligi qatnashdilar. Sessiya kun tartibida tumanda aholi bandligini ta'minlash, kam ta'minlangan oilalarni kambag'allik darajasidan chiqarish, doimiy yashash joyidan uzoq muddatga chiqib ketgan fuqarolar bilan ishlash, Sayxunobod tajribasini joriy etish, aholi kayfiyatiga salbiy ta'sir etuvchi omillarni bartaraf etish, mahalla yettiligi faoliyatini samarali tashkil etish va ularning mas'uliyatini oshirish bo'yicha sektor rahbarlarining amalga oshirgan ishlari yuzasidan hisobotlari tinglandi. Kun tartibidagi keyingi masala tuman hokimining 2024 yil 16 may kungi 165 qarorini tasdiqlash to'g'risida. Keyingi masala bo'yicha tuman iqtisodiyot va moliya bo'limi mudiri To'rtko'l tuman mahalliy budjetining 2024 yil boshiga shakllangan erkin qoldiq mablag'lari hisobidan mablag' ajratish bo'yicha tuman hokimligining takliflarini ko'rib chiqish to'g'risida so'zga chiqdi. Xalq deputatlari tuman kengashining navbatdagi 80-chi sessiyasi kun tartibidagi barcha masalalar ko'rib chiqildi va bildirilgan fikr va mulohazalarni inobatga olgan holda tegishli qaror loyihalari tasdiqlandi. Sessiya majlisini xalq deputatlari tuman kengashi raisi Rustam Shomuratov boshqarib bordi. Beruniy tumani hokimligi katta majlislar zalida tuman hokimi va bir nechta mutasaddi tashkilot rahbarlari ishtirokida seminar o'tkazildi. Hozir shu haqda. Eng muhim samaradorlik ko'rsatkichlari hamda KPI, Key Performance Indicator, ya'ni ishlab chiqarish yoki umuman biznesdagi uzoq muddatli faoliyatni samaradorlik darajasini baholash bo'yicha o'tkazilgan seminarda tuman hokimi Ikram Xidirov, sektor rahbarlari, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi Qoraqalpog'iston Respublikasi filiali boshlig'i ishtirok etdi. Yig'ilishda so'zga chiqqanlar O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 49-chi sonli farmoni hamda O'zbekiston 2030 strategiyasi bo'yicha keng turda tushunchalar berib o'tishdi. Shu bilan birga tadbirkorlarga biznesdagi yutuqlar, foyda-zarar, kirim-chiqim, yillik aylanma va xarajatlar kabi korxona ko'rsatkichlari, korxonada nima muvaffaqiyatli va nima muvaffaqiyatsiz ekanini aniqlashda yordam berish bo'yicha bir qator ma'lumotlar taqdim etildi. Bu 89%'dan 40% aldı. Sektör boyunca kursetkişlerin 60% aldı. İlk 2020'de 83'de toplu oldu. Zaman akımda yaşlı işlerinde? Evet, zaman akımda 40% aldı. Sektör davrasının kursetkişler 7 var. 7 kursetkiş. Bunlar boyunca kursetkişlerimizde birinci sektör basında da halka sektörlerde 2004'de de hakim yardımcısında kursetkiş tümüldü. Tek kadar 300 sektörde sadece. Halen 300 sektörde hakim yardımcılarının cümlesinde amel var mı? Hisobotda o'rinda qizil mahallalar soni, Jo'qorg'i aholisining qizil mahallalar soni ko'paygan. O'tkazilgan uchrashuvdan ko'zlangan asosiy maqsad biznesda yomon ishlashning oldini olish, keyinchalik xodimning avvalgi va rivojlanishdan keyingi samaradorlik darajasini taqqoslashga imkon yaratadi. Kuni kecha To'rtko'l tumanida adliya vaziri va yoshlar uchrashuvi tashkil etildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vaziri Elmurod Tursunov tegishli tashkilot mas'ullari bilan birgalikda tumandagi Tinchlik mahalla fuqarolar yig'inida yoshlar bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvda Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi rahbari, tuman adliya bo'limi rahbari ishtirok etib, yoshlar bilan vatanparvarlik mavzularida suhbatlashdilar. Shundan so'ng mutasaddilar mahallada qandolatchilik hamda parrandachilik bilan shug'ullanib kelayotgan oilalar faoliyati bilan ham tanishib, ularning ish faoliyatini rivojlantirish bo'yicha tavsiyalar berdi. O'tkazilayotgan bu kabi amaliy ishlar yoshlarni qo'llab-quvvatlash hamda ularga o'z bizneslarini yaratishda yordam berishdan iboratdir. To'rtko'l tumanida mavjud 49 mahalla va ovul fuqarolar yig'inlarida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarga qarshi kurashish va sodir bo'lishi mumkin bo'lgan jinoyatlarni barvaqt oldini olish maqsadida turli uchrashuv va targ'ibot ishlari amalga oshirilmoqda.
Tumandagi paxtachi mahalla fuqarolar yig'inida aholi soni 5681 nafarni tashkil qilsa, xonadonlar soni 1459 tani tashkil qiladi. Oilalar soni 2206 ta, yoshlar esa 1980 nafarni tashkil qiladi. Hududda 2 ta umumiy o'rta ta'lim maktabi hamda 1 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti mavjud. Bundan tashqari 6 ta turli xildagi obyektlar hamda korxona tashkilotlari hududda joylashgan. Tumanda aholining tinchligiga mas'ul xodimlar ana shu joylarda tashkillashtirilgan yangiliklar, turli xildagi ko'ngilsiz hodisalarga sabab bo'luvchi jihozlarning yaroqlilik muddati va ishlash texnikasini nazoratdan o'tkazdi. Ko'zdan kechirilgan texnikalarning nosozligi va o'z vaqtida yangilash kerakligi haqida tashkilot rahbarlariga tushuntirish ishlari berib o'tildi. Aholining tinch va farovon hayot kechirishi va xavfsizligini ta'minlash uchun qilinayotgan bu kabi amaliy ishlar hududda davom etmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 1-iyun kuniga farmoni ijrosi hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisining pilla 2024 yil uchun olib borilayotgan ishlarni yanada rivojlantirish va qo'llab-quvvatlash bo'yicha amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar rejasi ijrosini ta'minlash maqsadida To'rtko'l tumanida joriy qishloq xo'jaligi yilida tuman pillakorlari tomonidan 219 tonnadan ziyod kumush tola xirmonini yaratish rejalashtirilgan. Shu munosabat bilan joriy yilda 3248 xonadonda 3400 quta ipak qurti parvarishlanmoqda. 7800 nafar xotin-qizlar mavsumiy ish bilan ta'minlanmoqdalar. Shunday xonadonlardan biri tumanning Yangi hayot mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 30 yillik ish tajribasiga ega pillakor Oyxon ona Sultonovaning xonadonida barcha mahalladoshlar to'planishib ilk pilla hosilini terishdi. Nokanda yani görgen emezmen. Lekin şu adamlar gelinleri kızıkışatken ben. Kızıkışatmış koşunlar gengen ben. Şu komşular alıp nokanda tutkan. Nokanda tutkan eken benem görüp şuna havas etken ben. Benem şu işkimde odanım olsun diyen. Benem şunu pul alayım diyen menada. Şunu etken ben komşularım tesviye etken. Sen hem al şu nokanda tutup gör yine sana de. Bana yarım kutu alıp vergen. Şu 30 yıl burun göge. Yarım kutu alıp vergen. Lekin ben şu nokanda tutkan ben. Şunu kan tutkan eke şunu kanlı şu yarım kutu asamam ben bir kutunun planını becerigen ben. Şu 30 yıldan beri şundan beri gel yatırma şu gel yatıram ne ki gelinlerim hep şu ben arkamdan şu ben yok basamam şu ilde yürsemem şu gelinlerim ben onunla ait hemen sen işte oturadın o kallara kara. Ama beni üç gün kurumunu hep de kurum kim beraversin ben şu hemen elde ötüp gitemem. Mahalladoshlarning quvonchlariga tuman hokimi o'rinbosari, oila va xotin-qizlar bo'limi rahbari ham kelib, o'z qissasini qo'shdi. Pillakorlarning ish tajribalari bilan o'rtoqlashib, xirmonlarga baraka tiladi. Joriy yil 14-16 may kunlari Markaziy harbiy okrugning Samarqand viloyatida joylashgan Sazagan umumqo'shin poligonida vatan tayanch otryadi a'zolari o'rtasida bo'lib o'tgan Mudofa vaziri kubogi uchun vatanparvar harbiy sport musobaqasining final bosqichida Qonliko'l tumanidagi 2-chi soliy umumiy o'rta ta'lim maktabining Lochin jamoasi Shohsupaning eng yuqori pog'onasidan joy olib, g'alabani qo'lga kiritdi. 2021 yilda ilk marotaba o'tkazilgan vatanparvarlar harbiy sport musobaqasining yakuniy bosqichida ham Kegeyli tumanidagi 41 sonli maktab yoshlari yuksak natijalarga erishib, birinchi o'ringa sazovor bo'lishgan edi. Oradan 3 yil o'tib, Mudofa vaziri kubog'i yana Qoraqalpog'iston zaminiga qaytib keldi. Hurmatli polkovnikim, Mudofa vazirining kubogi uchun vatanparvarlar harbiy musobaqalar ishtirokchilari shaxsiy tarkibi tantanali ochilish marosimiga saf tortdi. Minglab yoshlarni birlashtirgan mazkur musobaqa har yili yangi-yangi g'oliblarni kashf etib boraveradi. Ammo Qoraqalpog'iston Respublikasi yoshlari bu musobaqaning birinchi g'olibi sifatida zarhal harflar bilan tarixda qoladi. Markaziy harbiy okrugi poligonida o'tkazilgan musobaqaning final bahslari mamlakatimizning eng sara yoshlaridan iborat 14 jamoani birlashtirdi. Ishtirokchilar ilk harbiy ko'nikmalarini sinovdan o'tkazadigan harbiylashtirilgan estafeta, tibbiy bilimlarning amalda namoyishi bo'lgan jabrlanuvchiga birinchi yordam ko'rsatish, merganlik mahoratini namoyish etgan mohir mergan, kuch sinash maydoniga aylangan turnikda tortilish, o'tmishdan saboq chiqarishga undaydigan Amir Temur tuzuklari bilimdoni shartlarida bor kuch va imkoniyatlarini safarbar etishdi. Vatan tayanchi yulduzlari deb nomlangan yangi shartda jamoalarning san'atkorlik mahorati sinovdan o'tkazildi. Birinchi o'rinni olish juda qiyin bo'ldi. Bizlar
қиыншылыққа қарамай, таярлықта жүрек күшлі болды. Харби өкірік тамағында бізге жақсы шарайы чаратып берді. Эстафета шартлары, темір түзіклері, әр күн түніменен ұйқыламай ұлыма кітап оқитынек. Бізге үлкен кетіскелік болды бұл. Басқа командаларым жүрек күшліген, бірақ бізге оларға күшілігіне қарамастан, күресіп, ақырына дейін бірінші орында алып келдік. Міне жоғары кеңес рәйісіне де рахмет. Сонша шариғат берді. Мында мектебімізге келіп ам. Сонша сауға сөйлемдерменен тағдырлап атыр біздерді. Мұрасасыз қызғын бақс мұназаралар білен өткен ватанпарварлар харби спорт мұсабақасының екені бойынша. Үшінші орынны Қашқадария вилояты Мұбарак туманының яшлы отчинлар жамоасы егеллеген болса, ikkinchi орынға Тошкент шахры Үчтепа туманының Темурбеклер жамоасы лайық деп топылды. Қарақалпақстан Республикасы Қонлыкөл туманының Лайчин жамоасы хамда Жиззах вилояты Шароф Рашидов туманының Лайчин жамоасы бірінші орынны қолға кіртті. Біздер Өзбекстан басқышында турнирге тартыну шартында командаби бірінші орынды алдық. Мен ең көп тартынған, ең күшлі спортшы номинациясын алдым. 35 мәрте тартындым. Мен өзімнің күшіме сенген едім. Ұстазларыма, мектептегі Вайындырып, Ілхам ағаға, ата-анама рахмет. Қарақалпақстаннан бірінші орындағаннан кейін мен артында бүткіл Қарақалпақстанның сенімі қарап тұрғасын, сол күш берді маған. Хакамлар хайатының умумлашкан карары білен баш саурын мудафа вазиры кубығы Қарақалпақстанлық яшларға насип етті. Шымалы ғарби харби округда ғалып жаманы күтіп алышке бағышленген тантанали марасым болып өтті. Юксек ишаншыны оқылап, үйге яруғы юз білен қайткен яшларыны Шымалы ғарби харби округ күшілері командоны генерал-майор Фархатчан Шерметов, Қарақалпақстан Республикасы жоғарғы кенгесі вакиллары хамда оқучыларының ата-аналары ва яқынлары көтеріңгі кайфиятті күтіп алды. Hech bir shaxs hujjatsiz qolmaydi huquqiy aksiyasi doirasida To'rtko'l tumani adliya bo'limi tomonidan bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Inson huquqlari hamda erkinliklarini ro'yobga chiqarish, hujjatsiz yashab kelayotgan fuqarolar va hujjatsiz tadbirkorlik subyektlari faoliyatini qonuniylashtirish va bu borada ularning konstitutsion huquqlarini ta'minlash maqsadida Adliya vazirligi tashabbusi bilan joriy yil 1-aprelga qadar hech bir shaxs hujjatsiz qolmaydi huquqiy aksiyasi doirasida To'rtko'l tuman adliya bo'limi tomonidan hududdagi barcha mahallalarda tegishli hujjatlarga ega bo'lmagan shaxslarni aniqlash maqsadida mahallalarda uyma-uy yurib, xatlov o'tkazib, natijada 154 nafar shaxslar hujjatiga ega emasligi aniqlangan edi. O'zbekiston Respublikasining 2020-yil 13-martaga O'zbekiston Respublikasining fuqaroligi to'g'risidagi qonunining 6-moddasida O'zbekiston Respublikasida kamida 15 yil davomida doimiy yashab kelayotgan va shu davrda chet el fuqaroligini olmagan shaxs O'zbekiston Respublikasining fuqarosi deb tan olinadi deb belgilangan. Mazkur qonun talabiga asosan To'rtko'l tuman adliya bo'limi tomonidan fuqarolik ishlari bo'yicha To'rtko'l tumanlar aro sudiga 11 nafar fuqarolarning manfaati ko'zlab Ularning O'zbekiston Respublikasida yashaganlik faktini belgilash masalasi To'rtko'l tumanlar aro sudi tomonidan To'rtko'l tumani sayyor sud tarkibida ko'rib chiqilib qanoatlantirildi. To'rtko'l tumani oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i Inobat Jumaboyeva kuni To'rtko'l ovul fuqarolar yig'ini hududidagi xotin-qizlar bilan yig'ilish o'tkazdi. Bugungi kunda inson organizmining sog'lom bo'lishiga e'tibor tufayli tabiiy mahsulotlarga bo'lgan talab ortib bormoqda. Mahsulotlarning tabiiy turini yetishtirish, ulardan keng foydalanish maqsadida tumanda targ'ibot tadbirlari boshlab yuborildi. Ilgari ayollar oshxonada idish yuvish uchun shimg'ichlarni tabiiy yo'l bilan yetishtirib foydalanishgan va har bir xonadonda aynan shu o'simlik, ya'ni lyufalardan foydalanishgan. Bugungi kunda oshqozon ichak kasalliklarini oldini olish uchun ham aynan tabiiy mahsulotni yetishtirishni ko'paytirish maqsadida tuman hokimi o'rinbosari Oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i Inobat Jumaboyeva Kona To'rtko'l ovul fuqarolar yig'ini hududida xotin-qizlarga lyufalardan tayyorlangan mahsulotlarni namoyish qilib, lyufani yetishtirish bo'yicha o'z tavsiyalarini berib o'tdi. Shuningdek, Ulug'bog' O'zbekiston Kona To'rtko'l ovul fuqarolar yig'ini hududlarida 1000 dona lyufa urug'i tarqatilib, har bir xonadon bekasining tabiiy mahsulotlardan foydalanishlari uchun oldin uni yetishtirish lozimligi, kerak bo'lsa mahsulotlardan zarur buyumlar tayyorlab sotish orqali daromad topish mumkinligini tushuntirdi.
Kuni kecha To'rtko'l tumanidagi Toshkent gumanitar fanlar universitetida O'zbekiston va Qoraqalpog'istonda taniqli adiblar ishtirokida uchrashuv bo'lib o'tdi. Samimiy tarzda bo'lib o'tgan tadbirda respublikaga taniqli, barcha yoshdagi kitobsevarlar uchun o'qimishli bo'lgan bir qancha kitoblarning mualliflari hisoblangan yozuvchi va shoirlar tashrif buyurdilar. Shuningdek, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi rahbari, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, bir qancha kitoblarning muallifi, to'rtko'llik shoirlar ham ishtirok qildilar. Uchrashuv davomida yoshlar tomonidan adiblarning hayot yo'li haqida samimiy suhbat qurildi. Uchrashuv yakunida adiblar universitet kutubxonasi va yoshlarga o'z kitoblarini tuhfa qildilar. Tadbir doirasida talaba yoshlarning qo'l mehnatlaridan iborat ko'rgazma ham tashkil qilindi. Boy hayotiy tajribaga ega turmush sinovlarida toblangan yosh ulug' insonlar keksa nuroniylarning tajribasidan yoshlar tarbiyasida foydalangan holda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish, jamiyat rivojini ta'minlash maqsadida Beruniy tumanida 3 avlod uchrashuvi ma'naviy ma'rifiy tadbiri o'tkazildi. Avlodlar uchrashuvi o'z nomi bilan bugungi tinchlik zamonamizga, farovon hayotimiz va to'kin dasturxonimizga shukronalik deganidir. Bu kunlarning qadriga yetish zarurligini yaxshi anglagan keksa avlod vakillari nuroniylarimiz yosh avlodga yetkazib berishida 3 avlod uchrashuvlarining o'rni ahamiyatlidir. Mahallalarda madaniyat va ma'rifat oyliklari doirasida 3 avlod uchrashuvlari o'tkazilishi belgilangan bo'lib, navbatdagi ma'naviy ko'ngilochar tadbir Beruniy tumanidagi Mustaqillik mahallasida o'tkazildi. 3 avlod vakillari orasidagi davra suhbati ilmni qadrlash, hunar egallash, mehnat qilish, oilaviy qadriyatlarga sadoqat va vatanga muhabbat ruhidagi mavzularda davom etdi. Mana bugun mahallamizda Nuroniylar kengashi raisi Aytboyev Quvvat aka tomonidan 3 avlod uchrashuvi tashkil qilindi. Bundan asosiy maqsad keksa nuroniy otaxonlarimizning avvalgi shart-sharoitlar hamda hozirgi yoshlarga bo'lgan shart-sharoitlarni solishtirib, o'quvchilarimizda shukronalik hissini uyg'otish. Bizlardan nuroniylar jamg'armasi otaxonlar hamisha maktabimizdan xabar olib, o'quvchi yoshlarimizga o'zining o'g'it pand nasihatlarini berib kelmoqda. Biz bundan xursandmiz. Tadbirda Nuroniy jamg'armasi Beruniy tumani bo'limi raisi, mahalla uyushmasi tuman bo'limi boshlig'i, bir guruh nuroniylar, mahalla aholisi va yoshlar ishtirok etdi. Hududdagi 28-chi hamda 42-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining o'quvchilari ishtirokidagi kuy-qo'shiqlar barchaga manzur bo'ldi. Tadbirda yoshlar 3 avlod vakillari qatnashmoqda. Tadbirni o'tkazishdan maqsad nuroniy faqirlarimizning hayot yo'llari to'g'risida maslahatlar berib, lekin bizning nuroniylar kengashi a'zolaridan har bir maktabga bizlar bekitib qo'yganmiz. Ular borib o'zlarining maslahatlarini ayashmaydi, reja asosida boradi, o'quvchilarga, tarbiyachilarga o'zlarining katta yordamlarini bermoqdalar. Bu kabi uchrashuvlar yoshlarning vatanparvar hamda mehr oqibatli bo'lib ulg'ayishlariga sabab bo'ladi. Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'mondonligi tashabbusi bilan Nukus umumqo'shin poligonida Qoraqalpog'iston Respublikasidagi 435 ta mahallaning yoshlar yetakchilari uchun 2 kunlik o'quv usubiy yig'ini tashkil etildi. 2024 yilda O'zbekistonda yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili munosabati bilan Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi, Qoraqalpog'iston Respublikasi harbiy ma'muriy sektori hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi yoshlar ishlari agentligi va yoshlar ittifoqi boshqarmalari bilan hamkorlikda Nukus umumqo'shin poligonida tashkil etilgan 2 kunlik o'quv uslubiy yig'iniga mahallalardagi yoshlar yetakchilari jalb etildi. Yoshlar bilan ishlashning yangi tizimi bo'yicha malaka va bilimlar oshirildi. Yoshlar yetakchilariga biriktirilgan mahallalarda faoliyatini samarali olib borish bo'yicha ko'nikmalari mustahkamlandi. Yig'inda Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlar qo'mondoni general-mayor Farhodjon Shermatov, O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i Po'lat Maqsetbayev, O'zbekiston yoshlar ittifoqi Qoraqalpog'iston Respublikasi kengashi boshlig'i Murod Kamolov, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i kengashi qo'mita boshlig'i Tajiboy Romanov, kuch tuzilmalari hamda davlat va jamoat tashkilotlari vakillari ishtirok etdi. Ertalabki badan tarbiya mashqlaridan boshlangan yig'in barcha ishtirokchilar uchun harbiycha kun tartibiga qat'iy amal qilish, kun davomida vaqtni to'g'ri va unumli taqsimlashni o'rgatib, bir kunda samarali foydalanish mumkinligini ko'rsatib berdi. Ishtirokchilar yig'in davomida harbiy okrug qo'mondonligi tomonidan harbiycha ustibosh kiyim hamda 3 mahal kaloriyaga boy taomlar bilan ta'minlandi.
Шундан соң йыгын дойрасында турли мавзуларда марузалар тинленіп, яшлар билан ишлаш, улардың муаммоларын бевосита махалларда хал этишнең яңа тизимы хакыда батафсыл мәгълүматлар берип отылды. Харби кәсбке кызыкышы баланд яшлар билан махалладагы куроли күчләр фахриләре, харби кысымлар билан хамкорлыкта мен хам харби булеман мавзусында давра сухбатлары ва манави марифи тәдбирләрне тәшкил итиш барасында тәфсиләр берилде. Шуныңдек муддатлы харби хезмәтне үтәп булган махалла яшларын эш билан тәэминләш ва укышка yo'naltirish, ularning vatanparvarlik ruhidagi tadbirlarda ishtirok etishini ta'minlash kabi tizimli ishlarni joriy etish ko'rib chiqildi. Keyingi davrda bu o'quv seminarlarining o'tuvini yetakchilarimiz intizorlik bilan kutib qoladi. Men Qidirboyev Ulug'bek, Yoshlar siyosiy agentligi Qoraqalpog'iston respublikasi boshqarmasi boshqaniga. Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 65-sonli ayrim fanlar chuqurlashtirilib o'qitiladigan sinfi mavjud umumiy o'rta ta'lim maktabida tadbir bo'lib o'tdi. Hozirgi kunda ta'lim muassasasida 1715 nafar o'quvchi ta'lim tarbiya olib kelmoqda. Kuni kecha maktabning boshlang'ich sinf o'qituvchisi Odina Ishniyoz va boshchiligida Xayr birinchi ustozim mavzusida tadbir tashkil qilindi. Tadbirni maktab direktori Gulshat Usmonova o'z so'zi bilan ochib berdi. Mana bugun 4-A sinf o'quvchilarining Xayr birinchi ustozim tadbirini xush kelibsizlar. Ana shu tadbir bilan barchangizni chin qalbimdan tabriklayman. Keyingi o'qishingizda omadlar tilayman, zafarlar tilayman. Siz ustozimizga keyingi ishlaringizda omadlar tilab, ana shunday o'quvchilarni tarbiyalashda kuch-quvvat tilayman. Tadbirda maktab ma'muriyati va ota-onalar qatnashdi. O'quvchilar tomonidan ijro etilgan kuy va qo'shiqlar, raqslar, she'rlar tadbir qatnashuvchilari tomonidan taqdim etildi. O'quvchilar ijrosidan kuy va qo'shiqlar zo'r mahorat bilan talqin qilindi. O'quvchilar 4 yil davomida olgan bilim va ko'nikmalarini ustozlari va ota-onalariga ko'rsatib berishdi. Shu bilan birga tadbirda faol qatnashdilar. Tadbir so'ngida maktab ma'muriyati tomonidan o'quvchilarga faxriy yorliqlar topshirildi. Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 66-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining 4-A sinfida Xayr birinchi ustozim mavzusida ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Sentyabr oyining ilk kunlarida maktab sari qadam qo'ygan yosh bolajon alifbeni o'qish, harflarni to'g'ri yozish va boshlang'ich bilimni egallaydi. 4 yil davomida boshlang'ich ta'limni egallab, yuqori sinfga o'tganda o'quvchini yangi dunyo, yangi bilimlar kutib turadi. Darhaqiqat ustoz degan so'z naqadar jarangdor, naqadar jozibali. Qilayotgan har bir ishimizda, so'zlayotgan so'zimizda ustozlarimizning nafasi bor. Ta'lim muassasasida tashkillashtirilgan tadbirda 4-A sinf o'quvchilari 4 yil davomida egallagan bilimlarni mahorat bilan namoyish etishdi. Kechagi nuroniy onaxonlar, ustozlar va ota-onalar mehmon sifatida tashrif buyurishdi. O'quvchilar maktabda ustozlardan olgan o'z bilim va mahoratlarini she'r, qo'shiq, raqs va sahna ko'rishlari timsolida taqdim etishdi. Qo'ling qo'lbog'da bo'lsin, biling berbog'da bo'lsin. Tadbirda faol ishtirok etgan o'quvchilar maktab ma'muriyati tomonidan munosib taqdirlandilar.
Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 20-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida Sog'lomjon Palvonjon sport musobaqasi bo'lib o'tdi. Dasturimizdan shu mavzuda davom ettiramiz. Bog'chamizda katta tantana. Jismoniy tarbiya muhim ahamiyatga egadir. Shu maqsadda biz tashkilotimizda Sog'lomjon Palvonjon sport musobaqasini o'tkazmoqdamiz. Inson hayotida kerak bo'ladigan narsalardan biri bu sport. Sport bilan barcha inson shug'ullanishi shart. Ayniqsa bolalarni yoshligidan sport bilan shug'ullanishga qiziqtirish bu ayni muddao. Tarbiya muassasasida tashkillashtirilgan musobaqani tashkilot direktori Gulbonu Xalbayeva ochib berdi. Ularning baquvvatligini birgalikda ko'rib tomosha qilib, bol qo'yib berib, qaysi guruhimiz g'olib bo'lganini bugun ko'rib shodlaymiz. Hammangizga omad. Boshlashga ruxsat. Shundan so'ng jismoniy tarbiya fani o'qituvchisi boshchiligida bolalar ertalabki gimnastika mashqlarini bajarishdi. Musobaqada tashkilotning tayyorlov va katta guruh bolalari yosh nihollar va yangi avlod nomostida bellashdilar. 5 shartdan tashkil topgan bellashuvda hakamlar hay'ati jamoalarni shartlarni chaqqonlik va ipchilik bilan bajarayotgani, hamjihatlik va ko'maklashishga harakat qilayotganligiga qarab adolona baholashdi. Musobaqada do'stlik g'alaba qozondi. Bolalarga tashkilot direktori tomonidan esdalik sovg'alari va faxriy yorliqlar topshirildi. Aybek Muhammad Rahman. Bunday sport musobaqalarini o'tkazish bolajonlarning sog'lom, chaqqon va epchil rivojlanishida katta ahamiyat kasb etadi. Mansabdor shaxsning o'z mansabi bo'yicha berilgan huquqlarni shaxsiy boyitish maqsadida bevosita suiiste'mol qilishidan iborat amaliyot bu korrupsiyadir va bu illat jamiyat rivojining kushandasidir. Korrupsiyaga qarshi kurashish samaradorligini oshirish maqsadida Beruniy tumanida tadbirlar tashkil qilinmoqda. Beruniy tumani 51-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida biz korrupsiyaga qarshi kurashamiz mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirga Qoraqalpog'iston Respublikasi Maktabgacha va Maktab ta'lim vazirligi korrupsiyaga qarshi kurashish bo'limidan bosh mutaxassis Shahzoda Bobonazarova, tumandagi maktab direktorlari va o'quvchilar qatnashdilar. Tadbirda sportning stol tennis, shaxmat, shashka yo'nalishi bo'yicha bellashuvlar hamda mavzuga doir rasm chizish tanlovlari tashkil qilindi. Maktab kutubxonasi mavzuga mos jihozlandi. Sinf rahbarlari biz korrupsiyaga qarshimiz mavzusida tarbiyaviy ochiq dars o'tdilar. Biz korrupsiyaga qarshimiz aylig'i shengberinde har türlü jarslar shurkemlestirildi. Bul jarsning shurkemlestirilgan tik arg'i maqsadi mamlakatimizda korrupsiyaga qarshi kurashuv tarafında amalga asirib atirgan ishlar, sondayaq bunday illatga qarshi kurashuv bo'yicha huquqiy bilimlarini yetishtiruv сондай-ак окуучу жаштардын коррупцияга каршы иммунитетин калыпташтыруу максатым эсепланады. Сол себепле бүгүнкү тадбирге катнашкан окуучуларыбызга миннетдарчылык билдиребиз. Окуучу жаштарыбыз арасында илимлүү билимдүү жаштар көп экенлиги бакыланды бул жерде. Musiqa xonasida esa musiqa to'garak rahbari o'quvchilarni tadbirga faol qatnashtirdi. Tuman maktablaridan kelgan 8-10 sinf o'quvchilari korrupsiya jamiyat kushandasi mavzusida insholar tanlovida ishtirok qildilar. Tadbir yakunida so'zga chiqqanlar tadbir namunali tashkil qilinganligini aytib, o'quvchilarni rag'batlantirdilar. O'quvchilarni kasb-hunarga va o'z qiziqishlari bo'yicha yo'naltirishda ta'lim maskanlarida bir qancha amaliyotlar olib boriladi. Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 14-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining 9-sinf o'quvchilari bilan 1-sonli kasb-hunar maktabida ochiq eshiklar kuni bo'lib o'tdi. Maktab psixologlari tomonidan kasbga yo'naltirish borasida ta'lim maskanida yaratilgan shart-sharoitlar, ulardagi imkoniyatlar borasida o'quvchilarga to'liq ma'lumotlar berildi. Bugun Beruniy tumani 14-chi maktab 1-sonli kasb-hunar maktabiga keldik. Bu yerda barcha yo'nalishlar bilan tanishib chiqdik. Bu yerda tikuvchilik, kompyuterlik, traktorchi, mashinist yo'nalishlari bor ekan. O'quvchilar bu kollejda barcha o'zlari qiziqqan savollariga javoblar olishdi. Kollejning barcha yo'nalishlari bilan tanishishdi, sport zallari, aktiv zallari bilan tanishib chiqishdi. O'zlari
bu haqida ma'lumotlarga tushunchalarga ega bo'lishdi. Shuningdek, yangi o'quv yilida 9 ta yo'nalishda qabul jarayonlari bo'lib o'tishi tushuntirildi. Amaliyot va nazariyaga mo'ljallangan o'quv binolari bilan tanishtirish jarayonida o'quvchilar o'zlari tanlash imkoniyatiga ega bo'lgan yo'nalishlarning amaliy jihatlari bilan tanishib, keng tushunchalarga ega bo'lishdi. Mutaxassislar bu borada to'liq ma'lumotlar berdi. Haftanoma dasturi orqali sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.